Buxoro viloyati G'ijduvon tumani Zarangari mahallasida joylashgan avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasida operator vazifasida ishlovchi shaxs shu tumanda yashovchi fuqaroga noqonuniy ravishda 200 litr AI80 markali benzin mahsulotining har bir litrini belgilab berilganidan qimmat narxda, ya'ni 6000 so'mdan sotishga kelishadi. Kechqurun soat 1:00 Ravshan degan tanishimga benzin bormi dedim. Ha, bor aka, 6000dan deb aytdi. Kechqurun ularga mashin aytib bordim, 200 litrni oldim. Ma bu narsani noqonuniy bo'lganini bilganim yo'q. Bu xatti-harakatimdan pushaymonman. Tun yarmidan oqqan kechki soat 2:00 atrofida yoqilg'i quyish shoxobchasida operator vazifasida ishlovchi shaxs ham qilayotgan ishi oshkor bo'lmaydi degan niyatda edi. Ammo qonun posbonlari bor ekan, bundaylarning o'ylaganlari amalga oshmaydi. G'ijduvon tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu shaxs 200 litr benzinni 6000 so'mdan sotayotgan vaqtida ushlandi. Mazkur holat yuzasidan huquq-tartibot organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tekshiruv yakunlari yuzasidan aybdor shaxslarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda javobgarlik masalalari hal etiladi. Buxoro neftbazasida 54-chi ayol qishda ishlayman, operator vazifasida. Qonunni buzib qo'ydim, qilgan ayblarimdan pushaymon, qayta takrorlanmaydi. Bu kabi holatlarning viloyat hududida qayta takrorlanmasligini oldini olish maqsadida Buxoro viloyat huquq-tartibot organlari hamda tegishli tashkilotlardan tuzilgan ishchi guruhlari tomonidan barcha yoqilg'i quyish shoxobchalarida ishchi xodimlar bilan ogohlantiruv, tushuntiruv xarakteridagi profilaktik suhbatlar o'tkazilib, mutasaddi idoralarning nazorati kuchaytirildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.